Agar men aytganlarim bo'lmasa, peshonangdan katta yamochaman, tushundingmi? Jamanbek, to'xta. Bizni qutqaradigan qahramon bormi o'zi? Hozir Batman keladi seni qutqargani. Olg'a! A, ibi kayvoni yanga. Shuni oyoqda yo'qoysizlarmi shuni? Bir chekkaga olib qo'ysalaring bo'lmaydi. To'xta, to'xta, ortiqcha harakat qilma. O'zingni qo'lga ol. Begunoh insonni qo'yib ol, o'rniga bizni заложница ga ol. E, kimsanlar? Biz maxsus transdanmiz. Maxsus transalik ko'chalarda obodonlashtiruvchilar. Yo'q. Unda biz qutqaruvchilarmiz. Yaxshi eshitilar ekan. Olg'a qutqaruvchilar! E, men bilan o'ynashma, ko'tar qo'lingni. Bo'ldi, bo'ldi, biz muzokara o'tkazishga tayyormiz. Nima, perchatka kiyoldi? Ha, срочно deding-ku, to'ydan to'g'ri kelardi. Ey, qora ko'zimni aytaman. E, ko'tar qo'lingni. Bo'ldi man. Men uni chalg'itib qo'rqitaman qarab. Ahmoqlik qilma, otib qo'yma, ahmoqlik qilma. Nima qilmoqchisan? Yaqinlashma. Iting do'st bo'lsa yaxshi ekani, do'sting it bo'lsa yomon ekanda. Mana u itingni olsang ol, bo'lmasa itni otib tashlayman. Bo'ldi, bo'ldi, biz muzokaraga tayyormiz, bo'ldi. Rex, Rex, chekinamiz, давай. Qarasan, vaqtdan yutib berib tursang, men uni qurolsizlantiraman. Qanaqa? Şahınlardan söylene, şahınlardan söylene, sallanın bakalım, sallanın bakalım. Sayın boyu benim, saçını Ha, nima bo'ldi? Itdan ko'ra yaxshiroq bo'ldi bu. Qara, men maqsadini bilaychi, maqsadi nima ekan o'zi? Bil, bir muzokara o'tkazaylik, bil. To'xta, maqsading nima? Maqsadim mana shu Haval Julionni menga berasanlar. Buni ko'pchilik maqtayapti. Bunda 360 kamera, cruise control, yo'l polasa nazorat, xullas funksiyalari juda ham ko'p. Menga shuni berasanlar, yo hammangni otib tashlayman. Ha, 24 oygacha bo'lib to'lashga olsang bo'ladi-yu, boshlang'ich 30% to'lov qilasan, nomingga o'tkazib berishadi. Aldaysan. Aldaganim yo'q. Aldaysan. Aldaganim yo'q. Ha, Ketdik jim. 1 2 3. Ha, bo'ldimi? Hal bo'ldimi? Qora olmadingiz? Ha? Xullas gaplashdik. Mashinani olib ketadigan bo'ldi. A, pulini berar ekan? Bilmasak, bilmasak. A, man nima qilay? 102 qilib yuboring. To'yda qolsam bo'lar ekan, qism yaxshi bo'lyotgandi. Bang.